Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xo'p, Vatan Optim Bekbaragida men sizlarga yangi texnikamiz yetib keldi. Sizlarga hozir buni ozgina qisqacha tushuntirish o'tib beramiz, xudo xohlasa. Ko'rib turganingiz bu motobo'ligimiz 170 7 ta ot kuchiga ega bo'lib, yoqilg'isi benzin bo'ladi. Hozirgi ko'pchilik trend bo'layotgan gidrolika eng oson burilishga, agentlarni ichiga, keyin arava tortgan eng osoni, bir qo'lda bemalol harakat qilsanglar bo'ladi. Mana, bemalol 90 gradusga bemalol, xudo xohlasa, burilib, sizlarni ancha ishinglarni yengil qilib beradi, xudo xohlasa. Ko'rib turganlaridek, mana, bemalol bir qo'lda harakat qilsanglar bo'ladi. Xo'p, bu motobo'ligimiz korobkalari kattaroq bo'ladi. Oldingida ko'rib turganingizdek, ancha katta va ixcham, zo'r ishlangan bo'ladi. Komplektiga keladigan bo'lsak, mana, agati bo'ladi, hurmatli obunachilar. Shunga e'tibor berasizlar. Komplektida agatlari plus xo'p, 3 qatordan 6 qator pichog'i bo'ladi. Ko'pchilik nimaga 4 qatorli emas ekan seniki deganlarga, akalar, buni bitta sababini ham sizlarga tushuntirib o'taman. Bu berayotgan pichog'im 60 agat, 90 agat, 120, 40 agatlar hammasiga tushadi. Mana, ko'rib turganingizdek, mana bu yerdan palizi bo'ladi. Bo'shatsanglar, mana bu ikkitasi 90 agatga tushadi. Bittasi 40 agatga tushadi. Undan plus mana 60 agatga, mana, ko'rib turganingizdek, mana, ikkitali bo'ladi. 60 agatga bemalol harakat qilsanglar bo'ladi. Plus komplekti yana qo'ziq ham bo'ladi, tormozlari. Mana shu ko'rib turganlar hammasi Bekbarakadan, xudo xohlasa, sizlarga chiroyli chegirma holatda qilib beramiz. Buni olganingizdan keyin переделка qilaman, 60 agatga yana u bu narsa olish kerak degan narsalar bo'lmaydi, hurmatli obunachilar, mana. Behijolat hamma narsasini qilib qo'yganmiz ichida. Ana shu 40 agatdan 60, 70, 90, 120 agatgacha bemalol hamma agatni ichini chopib, bemalol sizlar o'zinglarning ishinglarni bemalol oson qilsanglar bo'ladi. Ko'pchilik joylarda olib переделка qilib, yana 60 agatga narsa olishimiz kerak, pichoq olishimiz kerak demaysizlar. Ko'rib turgan eng hozirgi trendda eng zo'r motoblogimizni. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik akam narxini yoz deganlarga, akalar, narxi bilan mana shu ko'rib turganingiz eng zo'r motoblok Bekbarakani eng zo'ri, xudo xohlasa, farali bo'ladi. Mana shu hamma narsasi bilan, ko'rib turganingiz hamma narsasi bilan 4 700 000 so'm qilib beramiz, xudo xohlasa. Xo'p, kimda kim podpiska bosib, kommentariyada o'z izohlarni qoldirib, ukam, senga biz obuna bo'lib qo'yganmiz deganlarga chegirma qilib, xudo xohlasa, yo'lida qilib beramiz, behijolat. Dastlabkilarimiz ham bor. O'zbekiston bo'ylab behijolat dastlabkimiz bесплатный bo'ladi. Ko'pchilik ukam, biz tovarni olganmiz-u, yo'lkironi o'zimizga qilib qo'yapti deydi. Unaqa bizda emas, akalar. Dastlabkini ichida qilib beramiz behijolat. Shu kelishgan holatda dastlabkini ichlarida qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarsa, pastda nomerni qoldiramiz. Bizdan uzoqlashmanglar, behijolat yangiliklarni chiqarib turamiz sizlarga.